Hammaga salom. Короче, biz yangi youtubermiz. Shuning uchun поддержка qilib turasizlar. Biz Roblox ham o'ynaymiz. To'g'rimi, Shoh? Albatta. Xullas, eshitinglar. Buni to'xtatib turamiz. Xullas. Kanalga obuna bo'lasizlar. Keyin esa biza Roblox ham o'ynab turamiz. Unda biza yomon kuchayib ketganmiz. Xohlasanglar, bizlarga друзья tashinglar. Xullas, biza o'yinimizni davom ettiramiz. Xullas, men do'stimga qarshi o'ynayapman. Молодец. Nimaga? Qantumani ko'rmaysan. Bola, bu nima deyapti? Buni shundoq qilamiz, shundoq qilsak, shundoq qilsak, o'da bitta. Ajdarhon bo'lsa, Давай, buni давай. Xullas, bolalar, sal nitochilik ketdi. Qamchig'imiz kim? Qamchiq ko'ramiz. Qamchiq opamiz. Qamchiq. Obunachilar, obuna bo'lib layk bosinglar. Agar men mana shu do'stimni yutolsam. Sen qamchiqni men sekundga yutaveraman. Men esa seni 6 sekundga yo'q qilib yuboraman. O, bolalar, bizaga zo'r qirol tushdi. Shuning uchun bizaga obuna bo'lib qo'yasizlar. Menga Bolalar, agar shu raunddan keyin menga qilinch tushsa, obuna bo'linglar. Давай, yoki o do'stimga. Voy. Baribir ham obuna bo'lib qo'yaveringlar, layk bosib. Buning ham yaqinda kanali bo'ladi. Unga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Roblox video qachon chiqadi desanglar, mana soat 5 da chiqadi va sizlar mazza qilib Roblox videoyimni ko'rasizlar. Lekin bunda, afsuski, bu do'stim qatnashmaydi, chunki u boshqa yerga ketadi. Shuning uchun ham men u Roblox videoni boshqa kimdir bilan olaman. Xullas, bu video qisqa bo'lgani uchun uzr so'rayman hammanglardan. Kelasi video shunaqa sifatli, shunaqa qiziqarli bo'ladi. Bu video unchalik qiziq bo'lmadi, shuning uchun ham sizlarga uzr so'rab qolamiz. Uzr.